O'tmishda samaradorligingiz qanchalik baland bo'lgan bo'lishiga qaramay, ba'zida ma'lum bir loyihani boshlashingizga to'g'ri kelganda energiya topib ish boshlash og'irlik qilib qoladi. Yoki yangi odatni o'zlashtirmoqchi yoki bajarilishi kerak bo'lgan ishlar ro'yxatini tugatib qo'ymoqchi bo'lsangiz, kuch topolmay qolasiz. Hech kim bundan qochib qutula olmaydi. Mushkul vazifani boshlashdan oldin bizga turtki kerak bo'ladi va buni paydo qilishning bitta oson yo'li bor. Men ushbu videoda sizni 5 daqiqa qoidasi bilan tanishtirmoqchiman. Videoda bu usul nima uchun ish berishi va anchadan beri boshlay olmayotgan ishlaringizni boshlashda undan qanday qilib foydalanish mumkinligi haqida gapirib beraman. Endi kitob xarid qilish uchun do'konga borish shart emas. Kitoblar o'zi uyingizga keladi. asahi.uz sizning internet do'koningiz. 5 daqiqa qoidasi nima ekanligini va nima uchun samarador ekanligini bilishdan oldin, nima uchun bir ishni boshlashdan oldin bu ish muvaffaqiyatsizlikka uchrashi aniq deb o'ylashga moyil ekanligimiz haqida gaplashib olsak. Odamlar o'zini noqulay his qilishni yoqtirmaydilar. Shuning uchun ham tahdid, tahlika yoki xavf-xatarni sezganimizda orqaga qaytishga moyilmiz. Bizga zarar keltirishni ehtimol bor narsalardan qochamiz. Qizib turgan narsaga qo'lingiz tegsa, o'ylab o'tirmay qo'lingizni tortasiz. Baland shovqin eshitsak, darrov quloqlarimizni yopib olamiz. Xavfli hayvonni ko'rdingizmi, yuragingiz tez ura boshlaydi va qochishga shaylanasiz. Tanangiz o'z-o'zini boshqara boshlaydi. Hujum qil yoki qochib qol degan usulni bilasiz. Jismoniy masalaga kelganda bu usul ancha ish beradi, ammo zamonaviy dunyoda biz doim duch keladigan ruhiy va hissiy muammolarga nisbatan bu usulni qo'llay olmaymiz. Ammo biz tug'ilganimizdanoq mana shu usulni instinkt sifatida qabul qila olganmiz. Miyangiz uchun katta prezentatsiya oldidan sezadigan tahlikangiz va kattaligi sichqonni keladigan o'rgimchakni ko'rganingizda sezadigan tahlikangiz bir xil. Dahshatli o'rgimchaklardan tortib topshirilishi kerak bo'lgan prezentatsiyalargacha bo'lgan barcha tahlikali va xavotirli narsalar miyangizda adrenalin ishlab chiqarilishiga olib keladi va tanangizga o'zini himoya qilish buyrug'i beriladi. Bunday vaziyatda tanangiz xavfdan qochib qutulish uchun qo'ldan kelgan barcha ishni qilishga tayyor turadi. Aynan mana shu nuqtada bajarilishi kerak bo'lgan ishlaringizni ortga sura boshlaysiz. Chip va Den o'zlarining O'zgartir nomli kitobida miyaning mantiqqa suyanadigan va hissiyotga suyanadigan tomonlar o'rtasidagi nizo natijasida vazifalarni ortga suramiz deb aytishadi. Sodda qilib aytganda, miyamizni hissiyotga suyanadigan qismi doim qulaylik va tasdiqdadir. U bizni qisqa muddat ichida mevasini ko'rishimiz mumkin bo'lmagan vazifalarda chekinishimizga undaydi. Ertalablari musiqa tinglab yugurishga chiqmoqchi bo'lsangiz, miyangizning mantiqqa suyanadigan tomoni esa mevasini uzoq muddatda ko'rishimiz mumkin bo'lgan ishlar bilan juda yaxshi kelishadi. Murakkab loyihalarni amalga oshirishda miyaning ushbu qismi yaxshi ish beradigandek ko'rinsa-da, vazifa juda ham og'ir bo'lib ko'rinsa, u hammasini murakkablashtirib yuborishi mumkin. Bu tahlilning tahlikaga o'zgarishi. Xo'sh, qandaydir vazifani bajarishingiz kerak ekanligini bilgan paytingiz miyangizdagi ushbu tahlika tugmasini qanday qilib o'chirib qo'yishingiz mumkin? Javob juda ham sodda. Vazifa miqdorini kamaytiring. Roman yozish uchun bir necha yil ketishi mumkin. Marafonda yugurishni o'rganish uchun oylar ketishi mumkin. Hatto 15 daqiqalik video tayyorlash uchun haftalab vaqt sarflashingizga to'g'ri kelishi mumkin. Sarflashimiz kerak bo'lgan vaqt va energiya miqdori juda ham baland bo'lgan vazifalarga kirishishdan qochishimizning ajablanarli tomoni yo'q. Shunday ekan, vazifani o'zingiz uchun soddalashtiring. Sizga og'irlik qilishi mumkin bo'lgan vazifani bajarishga qaror qilishdan ko'ra, aniq bir vazifa ustida 5 daqiqa davomida ishlashni rejalashtiring. Shunchaki 5 daqiqa.